do'stlar, bugungi videoni tomosha qilib siz 3 ta narsani bilib olishingiz mumkin. Birinchidan men AQShga nima uchun kelganim, ikkinchisidan elchixonada qanday suhbat bo'lgani va uchinchisi universitet haqida qanday ma'lumotlar beraman. Ya'ni uni tashqi ko'rinishi va u qanday, qachon qurilgani, qachon asos solingani haqida va videoni boshlashdan oldin aytib o'tmoqchi edim. Kanaldagi statistikaga qaraydigan bo'lsak, kanalda statistikaga ko'ra videoni ko'rayotganlarning 50% obuna bo'lmasdan ko'ryapti ekan. Agar obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ysangiz, yaqinda 1000 taga chiqamiz va hozir videoni boshlaymiz. Agar sizga video yoqadigan bo'lsa, like bosasiz, yoqmaydigan bo'lsa, dislike bosasiz. Rahmat. Demak, mana Washingtonga kelganimga ham 5 oy bo'libdi. Endi sizlarga yodimdan ko'tarildi, ya'ni qanday qilib kelganim haqida gapirib berish va shu haqida ozroq gapirib bermoqchiman. Ya'ni universitetni ko'rsatib, shu bahonasida qanday qilib kelganim haqida ham batafsil ma'lumot bermoqchiman. Demak, bizda Georgetown universitetida, ya'ni Qatarda Study Abroad degan programma bor. Bu ya'niki o'sha talabalarni nechidir foiz tanlanib olib, bizni holatimizda bu 20 kishi tanlanib olib, o'sha Washingtondagi asosiy kampusda o'qishga jo'natiladi va buning uchun talab qilinadigan hujjatlar, ya'ni ikkita demak kriteriya bo'yicha baholanadi. Birinchi kriteriyamiz bu GPA, ya'ni baho, ya'ni o'sha universitetdagi olgan umumiy bahoingiz hisobga olinadi va ikkinchi kriteriya bu esa ya'ni sizga insho yozdirishadi ikkita savolga va bu har bitta kriteriyamizga 50% dan yuk beriladi, ya'ni baho beriladi. 50% bahoingiz hisobga olinadi, 50% esa yozgan inshoingizga qarab. Demak, inshoni savollariga keladigan bo'lsak, ikkita savoli bor. Birinchi savoli, ya'ni o'sha senga Washingtondagi asosiy kampusga borib o'qishing seni karyeraviy, ya'ni o'sha ishingdagi bo'lgan maqsadlaringga qanday qilib yordam beradi degan savol. O'sha ish bo'yicha, karyera bo'yicha qilgan maqsadlaringga erishishingga qanday yordam beradi degan savol bo'ladi. Ikkinchi savol esa, bilasan, u Washingtondagi demak kampus kattaroq kampus va son bo'yicha ham Qatardagi kampusimizdan bir necha 10 barobar ko'proq talaba o'qiydi desam bo'ladi statistikaga ko'ra. Va shuning uchun shunday katta kampusda sen qanday qilib shaxsiy, ijtimoiy va akademik bosimlarga javob bera olasan degan savol bo'ladi va unga qisqacha demak 250, adashmasam 300 ta so'zli insho yozib javob berish kerak va buni universitetimiz dekanlari ko'rib chiqib va bahomizni hisobga olgan holda o'sha talabalarning ichidan eng yaxshisi 20 tasini tanlab olib, ularni keyingi semestrda Washingtondagi asosiy kampusga jo'natadi va o'sha 20 tadan bittasi ham bo'lishga, ya'ni xudo nasib qilgan ekan, bittasi bo'ldim 20 tasidan va undan keyin sizga alohida universitet keyingi semestr uchun yana qo'shimcha bitta grant hujjati chiqarib beradi. Sababi bu yerdagi narxlar ancha baland, ya'ni sizda o'sha universitetingiz 100% qoplash kerak bo'lsa, misol uchun deylik, Qatarda yiliga semestriga 35 ming, 40 ming dollar ketgan bo'lsa, bu yerda 40 ming, 45 ming dollar kerak bo'ladi va universitet uni qoplab berayotgan bo'lsa, sizga keyingi semestr uchun yana bitta grant hujjati chiqarib beradi. Meni holatimda ham shunday bo'lgan. Menga bahorgi semestr uchun yana bitta yangi grant hujjat chiqarishgan, ya'ni o'sha to'liq xarajatlarni qoplash uchun. Bunga kiradi aviachipta, turar joy, sug'urta va o'qish puli va kitoblarim va har qanday tadbirlarga qatnashish uchun pul. Shunaqa gaplar. Keyingi qismda bo'lsa sizlarga hozir keyingi qismda emas, keyinroq sizlarga viza olish jarayoni qanday bo'lgani haqida gapirib beraman. Agar qiziq bo'layotgan bo'lsa, men bilan birga qoling. Mana bu ko'rib turgan binoingiz esa demak Donovan Hall, ya'ni bu stolovoy, ya'ni oshxonamiz, universitet oshxonasi. Bu yerga demak har kuni borib talabalar ovqatlanishi mumkin va
bu ovqatlarga to'lash uchun pul esa bizning kartamizga, ya'ni Go kartamizga, ya'ni talabalik kartamizga ulangan. Yana bir e'tiborli jihati, bu yerda demak har bir insonni o'sha e'tiqodi deymiz, e'tiqodini hisobga olgan holda o'sha har bitta din vakili uchun to'g'ri keladigan taomlar bor. Xususan biz musulmonlar uchun halol turdagi ovqatlar ham bor. Bu yerda bemalol tanlab tanovul qilishingiz mumkin. Mana bu ko'rib turgan stadioningiz, bu universitetimiz stadioni o'rtasida, demak, o'sha G harfi turibdi, demak G inglizchasiga Georgetown so'zining bosh harfi, demak bu universitetimizning stadioni bo'ladi. Bu yerda turli xil musobaqalar o'tkaziladi. Bitta sport turi bo'yicha emas, misol uchun amerikanskiy futbol, keyin lacrosse degan o'zini sport turi bor, amerikanskiy, o'shalar bo'yicha musobaqalar o'tkaziladi. Boshqa universitetlarga qarshi ba'zi tadbirlar ham o'tkazib turiladi. Bunaqa gaplar. And those who protect it. Let us join together as one nation and one people for the playing of our national anthem. Sophomore midfielder, number 18, Riley Meyer. Sophomore defenseman, number 20, Lily Asteres. Junior midfielder, number 20. Mana bu esa yotoqxonamiz. West Wing, ya'ni g'arbiy qanot deb yozib qo'ygan. Bunaqa gaplar. Yotoqxonaga kirish qismi. Mana bu esa xonamiz. Xonamizga mana shu kal ishlatgan holda bu telefonimizga ulangan. Ochib bo'ladi. Mana shunaqa muzlatgich bor. Demak, idish tovoqlarni qilib bemalol joylashib olganmiz. Bu yerda demak xonadoshim yotadi. To'g'ri bermaysiz. Demak, bunaqa gaplar. Mana derazadan ko'rinishi. Hozir ikkinchi qavatga chiqaman. Demak, ikkinchi qavatga mana shu zina orqali chiqamiz, ko'rib turganingizdek. Demak, o'sha minimalizmni hisobga olgan holda yasangan bu xona. Demak, mendagi ma'lumotlarga ko'ra bu joy, bu xonalar avval birinchi qavatimizda demak politsiya boshqarmasi bor. O'shalarga tegishli bo'lgan deb aytishgan bizga. O'sha yerda demak ishlayotgan odamlar bu yerda yashashi mumkin bo'lgan vaqtinchalik. Va hozirda esa talabalar soni oshgani uchun bu xonalar talabalarga o'sha dorm, ya'ni yotoqxona sifatida qilib yasab berilgan. Demak, shunaqa davom ettiramiz. Yana ko'rsataman sizlarga xonalarni. Demak, bu yerda ham xonadoshim turadi. Filippinlik. Mana bu taraf endi ko'rib turganingizdek, bu meni xonam, ya'ni men yotayotgan taraf. Shunaqa derazadan ko'rinib turgan manzara chiroyli va bu yerda kiyimlar turadi. Va sizga hozir yana bitta manzarani ko'rsataman. Endi bu joyga sizlar bilan birga sayohat qilgan edik, avvalgi videolarimni ko'rishingiz mumkin. Ko'rinayotgan bo'lsa, mana bu men derazamdan ko'rinib turadigan manzara. U tomondagi binolar, o'sha ko'rib turgan binolaringiz, u Virjiniya shtati. Ya'ni biz Washington shahri Kolumbiya tumanidamiz. Ya'ni poytaxti 50 ta shtat bor. Washington esa 50 ta shtatning bittasiga ham kirmaydi, poytaxt. O'zi отдельный shahar va shuning uchun uni
u adashmasam 3 ta shtat bilan qo'shni va ulardan bittasi Virginia. O'sha ko'rib turgan binolaringiz u ko'prik narigi tomonida, Potomak daryosining narigi tomonidagi binolar Virginia shtatiga qarashli. Va mana bu ko'rib turgan binomiz, bu esa Washington shahrida joylashgan. Sizlar bilan u joyga sayohat qilgan edik. Washington Monument deb atashadi, ya'ni Washington yodgorligi. Va qoidasiga ko'ra, Washington shahrining o'sha qonuniga ko'ra hech qaysi bino o'sha Washington Monumentdan baland qilib qurilishi mumkin emas va bu monumentimiz shaharning qoq markazida joylashgan. Shunaqa gaplar. Mana universitetimiz asosiy binosi. Men hozir o'sha binoga qarab ketyapman. Sizlarga ichki tarafdan ko'rsataman. Soat bu bong uradi. Adashmasam har 15 daqiqada. Shunaqa gaplar. Hozir borganda ko'rsam. Lekin manzara juda chiroyli, havo juda chiroyli bo'lyapti. Juda toza havo. Shunaqa yam-yashil atrof. Ko'rsataman sizlarga. Mana bu bino student centerimiz, ya'ni talabalar markazi. Mana bu bino esa Hariri binosi. Ya'ni o'sha Livan davlatidagi bosh vazir bo'lib ishlagan inson nomiga qo'yilgan, adashmasam. Shunaqa Hariri binosi. Bu esa ayvon. Hamma chiqib o'tirishi mumkin. Bunaqangi qo'yib qo'yishgan o'rindiqlar. Shunaqa gaplar. Mana men hozir sinf xonadaman. Ya'ni bu sinf xonalarning ko'rinishi har xilcha. Shulardan bittasi bu. Hozirda hamma imtihonga tayyorgarlik jarayonida qizg'in ketyapti. Kutubxonalar to'la. Sinf xonalar bo'shini topsangiz katta gap. Topgan odam borib tayyorlanib imtihonga tayyorlanyapti. Shunaqa. Hozir hamma joy band. Sizlarga bu xonani ko'rsatamiz. Mana bu ko'rib turganingiz ICC binosining boshqa ko'rinishi. Demak, ustiga ko'rganingizdek quyosh panellari joylashtirilgan. ICC bu xorijiy xizmat fakulteti. Boya ichkaridan ko'rsatgandim. Mana bu tashqi taraf. Bu esa student center. Mana bu Hariri binosi. Demak, bu binoni birinchi qurishganda quyosh paneli joylashtirilgan odamlar ba'zilar norozilik bildirgan, chunki bundan tushgan yorug' samolyotlarni chalg'itgan ekan. Nur urilib qaytib uchuvchilarga xalaqit bergan ekan.
Do'stlar, mana bu esa Georgetown mahallasi. Ko'rganingizdek, mana bu esa universitetning darvozasi, ichki qismi. Demak, do'stlar, mana ko'rib turgan binongiz Healy Hall, Georgetown asosiy binosi va bu universitetga 1789-yili mana bu odam asoslagan, ya'ni John Carroll, bu yepiskop bo'lgan va Georgetown AQSh tarixidagi eng qadimiy katolik universitet hisoblanadi. Shunaqa gaplar. Va bu universitet o'z ichiga vaqt o'tib 11 ta bakalavriat va magistratura fakultetlarini o'z ichiga oldi. Shuning ichida Qatar ham bor. Qatardagi kampus, ya'ni. Va do'stlar, orqamdagi binoni ko'rib turganingizdek, orqamdagi bino haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, bu Georgetown universitetining asosiy binosi. Bu 1877-1879-yillar oralig'ida qurilgan va uning nomi Healy Hall deyiladi. Unga nom berilgan nomining ma'nosi demak Patrick Francis Healy degan inson bo'lgan. O'sha paytdagi Georgetown universitetining direktori, ya'ni prezidenti, ya'ni o'sha biz tilda aytadigan bo'lsak rektor hisoblangan va uning nomi o'sha binoga berilgan. Shunaqa gaplar. Va do'stlar, uchinchi berib o'tadigan ma'lumotim vizada qanday suhbat bo'lgani haqida aytib beraman. Natija chiqqandan keyin vizaga kirish uchun onlayn registratsiya qildim. To'lovlarni to'lab onlayn ro'yxatdan o'tdim va bizda bitta muammo bor ediki, biz vizaga dekabrda kirishimiz kerak edi, chunki yanvarda ketishimiz kerak bo'lgan. Lekin dekabrda jahon chempionati to'g'ri kelgani uchun Qatarda elchixonalar hammasi yopilishi kerak edi. O'shaning uchun bizga istisno tariqasida universitetimiz javob so'rab, elchixonadan oktyabrning 20-lariga registratsiya qilish uchun ruxsat berishgan. Bizga istisno tariqasida demak registratsiya qildim va suhbat belgilandi. Bir haftadan keyin o'sha suhbatga bordim. Demak, ertalab bordim, ertalab 9damida suhbatim shunaqa edi. Soat 7larda borgan bo'lsam, odam ko'p emas edi unchalik, endi keyin ko'payib boshladi. Demak, kirib oxiri o'sha suhbat joyiga yetgunimcha yarim soatlar yoki 20 daqiqalar tekshiruvdan o'tdim. Ya'ni elchixona xodimlari sizni tekshiradi to'liq. Elchixonaga kirishingizdan oldin telefonlarni tashab, pasportni olib o'tdik va ichkarida ham kutdim. Ichkarida ham odam ko'proq ekan. Ichkarida to'lov qilgan haqidagi hujjatimni ko'rsatdim. Undan keyin esa suhbat navbatim keldi. Shunaqa qilib suhbatga demak kirdim. Bu yerda adashmasam 4 tami 3 ta akoshka bor edi, ya'ni o'sha deraza, darcha bor edi. Yana bittasi esa xona edi ichkarida. Men o'sha xonaga kirdim. O'shanga chaqirildim. Xonaga kirganimdan keyin hozir mashina o'tib ketsin. Mahallamizdan bezor bolalar adashyapman. Shunaqa suhbat navbatim kelgandan keyin esa o'sha xonaga kirdim va F1 hujjatim, ya'ni F1 forma to'ldirasiz elchixonaga kirish uchun. O'sha F1 formamni berdim. Va elchi mendan birinchi so'ragan savoli, Qatarda nima ish qilasan dedi. Men aytdim, Georgetown universitetidagi Qatar kampusida talabaman dedim, 3-kurs.
Va ikkinchi bergan savoli sponsoring kim dedi. Sponsorim Qatar fondi bo'ladi dedim. Va shundan keyin menga rahmat suhbat uchun dedi, pasportingni olib ketishing haqida senga xabar jo'natamiz dedi. Va qo'limga bitta sariq qog'oz parchasini berdi. U yerda manzil yozilgan ekan. Men olib ketishim mumkin bo'lgan pasportni manzil yozilgan ekan, pochta manzili. Va chiqdim, pasportimni tashab, adashmasam shu 5-6 kundan keyin telefonimga xabar keldi, SMS. Ochib qarasam, pasporting tayyor, olib ketishing mumkin deb manzil yozilgan ekan. Qatardagi Aramex degan xizmat bor, pochta xizmati. O'sha pochtaga berib, o'sha pochtani adresi bo'yicha bordim. Pasportimni 2 daqiqalar ichida pasportimni oldim, viza bosilgan ekan. Shundan keyin demak bu 25-oktyabrda qo'limga oldim pasportimni, viza bosilgan holatda. Undan keyin uje 20-noyabrlarda jahon chempionati boshlandi. Jahon chempionatini o'tkazib 9-yanvarda Washingtondagi Dallas xalqaro aeroportiga uchib keldim. Istanbul orqali, Dohadan. Va shunaqa gaplar. Demak do'stlar, sizlar ham agar o'qishga topshirayotgan bo'lsalaringiz, hammangizga omad. Vizaga kirmoqchi bo'lganlarga ham omad tilayman. Xudo nasib qilsa, vizalaringizni olib shu yerlarga kelish nasib etsin hammangizga. Kim niyat qilgan bo'lsa, niyatlaringizga yetishinglar. Va sizlarga video yoqqan bo'lsa, unga like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, omonlikda ko'rishguncha gaplashamiz.